Assalomu alaykum, qadrdan qadr baland obunachilarim. Mana bir haftadan beri men telefon muammosi bo'yicha yurgandim, ko'rdim o'zimizda. Ayniqsa boru, bizda ko'p muammo bor. Shaharga borma, shaharga borma, shaharlar mana shu. Mana biz hozir Salohiddinjonni oldiga keldik. Yaxshi telefon qilib berdi Salohiddinjon. Rahmat. Ha. Voy, kelsalaring bo'ladi, shunday bolalar bor, mana shaharda qanday toza bolalar bor. Kibr havo yo'q. Hali uylanay turgan xotin taqdirini topolmay turganday, men o'z taqdirimni mana shu telefonda, Nasiya savdoda topdim. Salohiddinjon, endi mana tushuntirib bering, qanday sharoitlar bor sizda? Assalomu alaykum, Nasiya savdo mijozlari. Do'konimizda Redmi, iPhone, Samsung istalgan telefon modellari va maishiy texnikalarni barcha turlari mavjud. iPhone modellarimiz bitta pasportga chiqaveradi. Boshqa modellarimizni ham muddatli to'lovga qilib beraveramiz. Do'konimizni sizlar kutib qolamiz. Do'konimizni yaqinlarga tavsiya qilasizmi, aka? Qaddidan qadr baland obunachilarim, layk, подписка, obunani ayamanglar. Telefon nomerlarini pastda qoldiraman. Tarqatishda yordam beringlar. Shu nimaga telefon magazinga kelaverasizlar, Nasiya savdoga. Lekin men naqqa oldim, naqqa ancha arzon ekan. Adashmanglar. Yuragi baquvvatlar. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Manzilimizni tushuntiraman. Manzilimiz Город hududida Seber magazinini shunday yonida joylashgan. Do'konimizda sizlarni kutib qolamiz. Rahmat.